Kim ekan Suhrob aka? Man anaqa biza Suhrob aka bilan ish bo'yicha ko'rishgandik. Gapiring, Suhrob aka. Ayting. Shunaqa-ku, to'g'rimi? Ish bo'yicha ko'rishgandik-ku. Shunaqa-ku, to'g'rimi? Ish bo'yicha ko'rishgandik-ku. Shu yoq tinchroq deb, shu yoqda ko'rishgandik. Yangi loyihani muhokama qilmoqchi edik. Gapirsangizchi, Suhrob aka, gapiring. Man sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Ichkariga kiring, iltimos. Man Nas joyga kirmayman.